Ko'tar. Vonor omam kelmadi-ku. Onasini ham bu omni ko'tarib o'tirishgan bu yo'l. Yana bitta sindurlik chiqibdi. Shuni deyman-da. Om aka. Namaste, Kapur sohib. Qanaqa Kapur? Men omman. Ey, o'zbekchani bilasizmi? Unda xush kelibsiz. Shantining omi. Bini izvasa qilma odamni. E, qo'ying bu gaplar, sizni qayerga olib boraman, aka? Ola somsa yeting onasini emsin. Ey, om aka, to'xtang. Sallami bu, kallami, yeching buni, bu O'zbekiston bu. Yana bunaqa narsalar bilan yurmang. Ana. Ey om aka! Ey om aka! Oming nima bor buni sumkasida, блядь? Kim telefon qildi shu payt? Alo. Ha, dada. Aeroportdami? Ha, Hindistondan bitta om kelganti. Bugun kuni bo'yi shu om bilanman. Ha, shu hammaga o'xshagan oddiy om.